Helicobacterdan qutulish uchun faqat bakteriyani yo'q qilishning o'zi yetarlimi? Yaqinda bir mijozim menga shunday savol bilan murojaat qildi. Yillar davomida Helicobacter bilan kurashib kelaman, turli antibiotiklar bilan davolanaman, lekin muammo nega yana qaytalanmoqda? Men unga shunday dedim: siz faqat bakteriya bilan kurashyapsiz, lekin asosiy savolni bermayapsiz. Helicobacter qaysi muhitda faollashini bilasizmi? U asosan pH 3-5 atrofidagi muhitda yaxshi faollashadi. Endi o'ylab ko'ring, agar oshqozon kislotasi yetarli darajada ishlamasa, hazm jarayoni buzilsa va oshqozonning himoya mexanizmi susaysa, bakteriya uchun qulay sharoit paydo bo'ladi. Shuning uchun men doim aytaman, bizning vazifamiz faqat bakteriyaga qarshi kurashish emas, avvalo oshqozonni tabiiy muhitini tiklash kerak. Oshqozon kislotasi fiziologik me'yorda ishlashi, ya'ni taxminan pH 1,5-2 atrofida bo'lishi hazm tizimining muhim himoya mexanizmlaridan biri hisoblanadi. Men buni darvozani qulflash deb tushuntiraman, chunki har bir bakteriya o'z joyida bo'lishi kerak. Muvozanat buzilganda esa muammolar boshlanadi. Agar organizmda shu mexanizmlar tiklana boshlansa, keyingi bosqichlar, ya'ni hazm tizimi va ichaklar bilan ishlash ancha osonlashadi. Shuning uchun men har doim sabab bilan ishlash tarafdoriman, faqat oqibat bilan emas.